yolg'iz jim bu gapni rostida zamonaviy shoir ritm ostida qancha gaplarimni qoldim saqlagancha qancha yo'l bosdim distansiyada kecha oliyati saytimni to'xtatildi zumdagi qatorlarimiz emasdir uzun tushunib tinglasa astadil huzuri tushunib tinglasa xastadil uzr bo'ldik musofir bo'ldik begona o'tirib kutardi uyda tek ona cherezna bo'lsa-da kuzatib barini san ko'rgan narsalarni eshitib xabarini yarim yilni to'liq qorlar qoplagan begona suvni jerkanib xo'plagan hit qildi megafon yo'lda butelni nimagadir sog'inaman eskiyuzelni jonga tegdi barakadaman uzga narsamni yig'ishtirib tayyorlanib kuzga vatanimni sog'inganim yozilgan bu yuzga hatto KFC'ni alishmayman tuzga barpala bartish metrodan bezor har bir odam bir mehribonga zor negadir quyosh nuri tabiatda ozmi shuncha yildan beri ko'rmadim yozni man uchun bu yozmas bir kun ham ozmas maqtashgan edi nimaga bu rostmas topganim patent chegaraga chiqdim chegaradan nariga ketishga iliqdim ey dokumenti eshitilib ratsiya vatanimda yashaganim bez registratsiya boshpana bo'lmasa ekan o'zga tomida yurish yoqmadi migrant nomida gazni bor bos ketdik bu yerlar salqin yo'lma yo'l eshitib to'g'ri qish yaqin chidadik hamma injiqliklariga uzda bo'lsak chidamaslik qiliqlariga chiqqanim bo'ldi qancha yil tiyin harbiy xizmatdan anchayin qiyin yiroqdan qaraganda dil kuymasdek hatto mevasi haqiqiymasdek bosdik qancha yuramiz cho'ldan yo'l bo'yi olishadi pasportni qo'ldan asta jilovlab kelgan g'azabni hayot emas yo'l tugatar asabni 100 rubl berdigan gapda charchadik yo'limizda turishadi qator archadek charchadik barini termilib ko'ziga hazilga olib kulib tushunasiz o'ziga xudo sabr bizga ber sabr axir bizni kuchyadi uyda besabr bo'ldik musofir qo'pol migrant qani endi zo'r tvni ko'rsatsa ekran kerak emas internet kerak emasdir youtube havas qilgandik ichimizga yutib telefonda aytishadi quyosh ezibdi shukur qil bizni qorlab ezibdi keldim ko'rdim o'zgaradi shahrim ketaman deganiga sochaman zahrim ketaman degani bu oddiy so'z emas o'zbekdan boshqasi mehmon do'st emas bormaganlar nega borishga tayyora borgan bilar go'yo o'zga sayyora sotqindan ko'ra mardlar kamroq yo'l bo'yi nimagadir naushnik hamroh ta'sirsiz duo ishlar yurishga hech qiziqmasdim dollar kursiga momla kiyim hatto o'zbekcha poyafzal mana bitta mahallam citydan afzal o'zimizda mehmonga momla atalgan nega bizga migrant nomi qadalgan qancha qanchasi adashgani rost soxta pechat bilan aldashgani rost oylab kutib topilsa zora ish topilsa topiladi pora qora ish borishimga ko'rdim bir kamchilikni biz unutgan edik millatchilikni har kuni ketishadi uyga hammamas har kuni ketishadi lekin sanamas ularga shu sovuq ham issiqroqdek o'zimizni tutishga urindik oqdek oqdik baraka chetdan simdan yaraqali kelishadi kimlar zimdan kunlar zimdan uzun qish naqshi minus 40dan plyusi yaxshi uylardi san'at davrasi to'xtek endi bo'lsa ko'nglimdagi navo yo'qdek baland shaharga kela qaramadi rasmga tushishdan boshqasiga yaramadi shoshilmaganida bezlashib reaksiyam tezroq to'ldiraman deklaratsiyam o'zgak chegarada loqayd kuchli shu yerda tushunaman biznikila kuchli dardini izlaman o'zga trekdan aytolmagan gaplaringni aytaman repdan tushunib tinglasa astadil huzuri tushunib tinglasa xastadil huzuri sog'indim so'zidan boshlab leksiyani voy xursand bo'ldim ko'rib neksiyani maqtadim vatanimni bo'lsam ham yiroq sanlani moshinang bu bizni mahsulot ketgandik bir tekis qaytolmadik tekis ketimizdan quvib keldi taksi yandex melisadan qochdik o'zga zaminda tinch yurganding o'z vataningda mayli yog'masin qor odam bo'yi axir musaffo havodan to'yib u yerlar o'tguncha ertaga g'oyib ko'rmadim kimidir ketganim bo'yi mana eshitganlar qaytinglar ortga sizlarni sog'inganlar soni ortgan kerak bo'lsa shu mavzuda yozamani doston man uchun